1, что у вас случилось? Hurmatli vatandaş muhtaslarım, keyingi bizi temamız O'zbekistonda bilmayman nechinchi uje pokoleniya paxta terimi keldi kuz bosh og'riq har yili paxta kompaniyasida bir nechta odam shu umrdan judo bo'ladi har xil vaziyatlarga tushib moshinada avariya bo'ladimi yiqilib tushadimi yo mana bu yil ham har yilda yana fojialar bo'ldi yaqinda ikkita soldat mana endi odamlar qolib o'quvchilar qolib endi soldatlarni ham paxtaga chiqarvorgan bo'ldilar endi soldatlar ham umrdan judo bo'lyapti mana ikkita soldat bir necha kun oldin paxta mavsumida halok bo'ldi ularni ustidan traktor o'tib ketibdi shu jangda jang maydonida halok bo'lishni o'rniga mana shunaqa paxtada halok bo'ldi bu xalq byudjetida armiyani pul ajratilgan milliardlar bular vatanni himoya qilish kerak paxta terimi bas yana qolaversa mana oxirgi davrda mana bu yil ham militsiya xodimlarini ham paxtaga olib chiqdi bu kulgichli hol endi militsiyalar paxtada dalada paxta terib yursa bu banditlarni o'g'irlarni kim ushlaydi jamiyatda tinchlikni kim saqlaydi bo'lmasam qaroqchilar o'g'irlar hamma ishini qilib yuqaradi ekanda talab odamlarni urib o'g'irlik qilib militsiyalar qayerda desa ular paxta teryapti paxtaga bormanglar первый начальке bir oylik o'qishga kelganmiz xodimlarni 2 oyga noyabr oyigacha paxtaga olib ketyapti majburlab oylikdan 800 000 so'mdan ovqatga bosib qolgan malaka oshirish deb aldab olib kelib paxtaga olib ketyapti mana hammani oilasi bor bu paxtani pulidan xalqqa foyda bormi nol kirilgan ishonchni biz amalda ko'rsatishimiz mana oldingi yillarni hisobiga ko'ra 1 milliardga ham bormaydi ekan paxtadan tushgan pul 900 million ekan ammo mehnat muhojirlari rossiyani o'zidan bir necha milliard dollar jo'natyapti uni to'rtdan biri ham paxtadan tushmayaptiyu bu kerakmi bu paxta hayron bo'ladi birinchi o'zim mutaxassisim bo'yicha men andijonda paxtachilik institutida o'qiganman shu hayron bo'lardim o'shandan dalaga chiqib shu nimaga kerak edi maktabdan olib chiqishardi bizni mana maktabda 3 yil dalada kompaniyasida yurdim institutda 5 yil keyin mana aspiranturaga kirganimda ham shu sohada shu yerda ham bir necha yillar shu dalalarga chiqib ko'rardim mana shu yosh bolalarni birinchi sinf bolalarni ham paxtaga olib chiqqanini qishloq joyda ko'rganman shahardan olib chiqmasdi qishloqdan haligi o'qishni o'qib bo'lib haligi bog'cha bolalariga o'xshab bir birini qo'lini ushlab hali 7 yashar bolalar hali o'qituvchisi oldinda shu 20-30ta jichicha 7 yashar bolalar paxtaga dalaga chiqqanini o'zimni ko'zim bilan ko'rganman o'sha sovet davrida shu ko'rib hayron bo'lardim haligi fashist gitlerdan nima farqi bor derdim o'sha davrda Каша, что ты шныряешься? Первый раз. Как зовут? Валерия. Ага, в каком классе учишься? В 5-м классе. Это поселок у нас Гульбахор, да? Да. И Юльский район. Да. Понятно, тебе нравится играть? Да. В который раз ты уже на ковке? Во второй. endi hozir bunaqa darajada yo'q yildan yilga kamayyapti mana studentlarni ham kamaytiryapti bu endi jamiyat shu hozirgi mana internet hamma ochiq bo'lgani uchun kritika bo'lgani uchun va bir necha dunyo davlatlari o'zbekistonda paxtasini olmay qo'ydi shunaqasidan shu yosh bolalarni mehnatini ishlatgan tovarlarni olish man etilgan xalqaro nimasi bu qonunlar bo'yicha o'shaning uchun o'zbekiston kotton o'zbek made in uzbekiston kotton bu paxta вот olish man etilgan shuning uchun o'zbekiston majbur bo'ldi bolalarni olib chiqmaslikka masalan yaqinda ham olib chiqib yuradi endi umuman majburiy mehnat mumkin emas dunyoda endi mana shu majburiy mehnatni ham yo'qotish kerak nimaga mana yangi prezident
Президент бөгеніге төрел кеті әпті, төртінші кеті әпті. Төртінші сезон, мана как раз пақты сезонын башланышта президент бөген. Кәрімов шо август ақырда олды, енді ікінші сентябрда олды дейші әпті, асылы 3-4 күн алдын ол келді. Демәге төртінші сезон дейм шләті әпті. Өзіне мана шо ирригация институтын, өзіне қышлақ қожайлығы системасынан чыққан бұл адам. Біләді бұл қанақалы, өзіне қышлағы кәтті болған, жақ қышлағы болып қышлағы басы районның центрді. Бұл қанақы мекінат азаплығыны біләді кө. Неме үші бұл қазығы қалқы демшіға қиын әлек. Кімге керек болса, өші парта, өші өзі екіп, өзі етіштігіп, өзі теріп әлі олсын. Шында бұл мана конкуренция болады. Бүгін ішіне керек басмаса, жиғыштырып қойсын. Бізді халық бақып алады. Яна бір адам солдаттарды, милицияларды партаға алып шығып кеткенін, яна бір жойын қосып қоймақшы мен. Мана Азаттық радиосына ұлар мұрағат қылды, BBC-ге мұрағат қылды. Бізді милицияларды партаға терешке мәжбүрлі алып шығып кетті деді. Мен сұрақ тұрғылы жапты. Милиция өзіні өзі химоя қыла алмаса, мана ұларды мәжбүр қылып партаға тергізіп жапты. Өзләрі BBC, Азаттық радиосы ва башқа бізге ұшағанларға мұрағат қылып, блогерларға. Онда Өзбекстанда адди адам дәрдіні кімге айтсын? Милиция өзі химоя қыла алмайды. Яғни кімге айтсын? Енді Құдайға қалыпты халас. Болды енді, өткен күнге өтті енді. Енді садақат, пақат мехнат, адалат, адалат, адалат. Yaman çikolikden kanakı çıkış yollarını kamerada yazsalar. Çünkü yakara biz yana kigir şu temada sizlerde yazgenlerinden video kılıp çıkaralım. Yana bir tanesi hoş bir maçı biz Mirziyoyev yangi prezident bo'lganda yanda paxtani tagi tugundan yo'qotish kerak edi. Har xil variantlarda gapirgan. Yildan yilga nimani ko'paytiramiz, boshqa ekin, meva sabzavotni ko'paytiramiz. Ammo mana 4-chi yil ketyapti. Hali ham paxta ekinlari ko'zga ko'rinarli kamaygan yo'q. Nega masalan Mirziyoyev xalqi yana quloqqa lamalayapti, 4-chi yil mana ketyapti, prezidentlikka hech narsa hisobda o'zgargani yo'q. Полевые работы в Узбекистане достигли своего пика. В стране пришло время собирать новый урожай главной валюты страны – хлопка. И началась практически полная мобилизация населения. Так происходит уже с советских времен, но в этот раз власти пустили на поля инспекторов ООН. Они, в общем, должны следить за соблюдением прав хлопкоробов и вообще человека. Но их можно обмануть. Как это делают узбекские власти, выяснял Тимур Олевский. Тимур. Павел, обмануть их оказывается несложно. Международная организация труда, сокращенно МОД, прислала свою комиссию в этом году. Она колесит по полям Узбекистана и проверяет, чтобы там не работали хотя бы дети. Получается, это, судя по всему, не очень хорошо. Так пишут некоторые сайты. Хлопкоробы поневоле уже все на работе. Каждый раз, когда поспевает урожай в Узбекистане, ну, все подчиняется действительно одному. Собрать белое золото, так называют хлопковые шарики. Причем собрать их надо обязательно руками. Машины, оказывается, рвут волокна, из них только порох потом делать можно, а собранный руками очищенный хлопок имеет большую добавленную стоимость. На хлопок уезжают все, даже врачи. Вот, собственно, проходят проверки в полях, там работают студенты колледжей, об этом сообщает сайт Фергана Ньюс. Я не более эскиджомис хамам, Карим Кошап, Келаджагим Сбигдоля Дупояда, Карим Давидович Келаджагида Емаит Халкутте, есть на Собогайо, Баттар Босабодио, tashqariga 6-7 million odam chiqib ketdi. O'zbekistonda yarim aholisi tashqaridan kelgan muhojirlardan jo'natgan puliga non yeyapti. Ammo hech narsa o'zgargani yo'q. Bizga bunaqa prezident kerakmi? Sizlarga savol. Yana biz 27 yil yana quloqqa Mirziyoyev ham lama deb yurishga sizlar tayyormisizlar? Yana 27 yil yosh yigitlar, erlaring kimdir shu farzandlari, o'g'illari, qizlari, yarim millionta ayollar tashqarida yurishga, yomon otliq bo'lishga sizlar yana rozimisizlar? Bizga shunaqa prezident kerakmi? Bu savolga o'zlaringiz javob qiling. Eh, bolam bechora institutda beshta jimpirlarni kiyib uyda o'tiradi. Men o'zim ishlayman. Shu bolamni deb ishlayman. Bolam bir narsali bo'lsin. O'zbekistonda yashab haqiqatda aytaman, O'zbekistonda yashab faqatgina qorniga pul topasiz xolos. Bitta uy qilolmaysiz O'zbekistonda yashab. O'g'limga bitta
itiga olaman desam, palon pulga olaman. Oyligim yetmaydi o'g'limga. Hatto o'zimga kiyim qilmayman. Biroq ko'rsa havas qiladigan ayol bo'lganim bilan, lekin ichim dardim ichimda. Men erim bo'lsa ekan, shatir-shatir pullarni berib o'g'limga kiyim qilsa, o'zim ham sol qilib kiyinib yursam. Qayda men o'zim kiyinaman? Men o'zim ota ham onaman. Davlat ishi yo'q. Prezidentimiz ishi yo'q xalq bilan, bolalar bilan. Bolalarim ham qaqshab, shamollab, gripp bo'lib, o'pkasi kasal bo'lib, o'pkasi o'tib shamollash, oyog'idan shamol o'tib, bolalarim ham kasal bo'lib yotsa-yu, prezidentimiz chetga gazlarni berib-berib yorsa, qanday bu ahvolda yashash mumkin? O'zingizni aytinglar, insof bilan. Mayli, yozda bermasin. Mana qishda berish, hatto bir qishda berish kerak gazni. Nima qilyapti davlat gazni? Ush chet Rossiyalarni ko'ryapmiz mana. Bitta ko'ynaydi kiyib, uyini ichida o'ynab yurish. Biz bolalarchi, biz bolalar nima qilyapti? 4-5 ta kurtkani ham kiyib o'tirishadi mana bu soat ovqat yeb. Shu ham hayotmi? O'lganimiz yaxshi bunaqa hayotda O'zbekiston yashagandan ko'ra o'lganimiz yaxshi ekan. Shuning uchun ham erkaklarimiz ko'p Rossiya chetellarga ketyapti. Уже O'zbekiston yashash невозможно deb ketyapti. Bitta davlat ishida ishlasan ham, davlat ishida ishlaganlar mana prezident yonida yurganlar mana qasr qilib uylar qurishyapti. Biz bechora nima qilaylik? Yolg'iz onalarga qanaqa sharoit qilib bersin prezident? Prezidentimiz nahotki bizni o'ylamasa, nahotki bizga ishi bo'lmasa. Sal yolg'iz onalarga qanaqa sharoit bor? Aytinglarchi. Hech qanaqa sharoit yo'q. O'lganlik haqida aliment pul olaman davlatdan. 280 ming. Ko'rsatgan foydali mana bitta taklif qiladim. Mehnat muhojirida yurgan yoshlarga shu Rossiyada yurganlaringdan yoki boshqa davlatlarda yurganlaringdan foydalanib, zavodni bo'lsa ham, hali shanba yoki yashanba kunlari o'qib, olim-olimada bo'linglar. Diplomlaring bo'lsa, hamda nonlaring butun bo'ladi va kelajakda sizlarga yo'llaring yana ham kattaroq ochiq bo'ladi, ravon bo'ladi. Va diplomi bor odamlar ko'p bo'lsa, unda O'zbekistonda ham diktaturaga quloqqa lag'ma ilish prezidentlarida shunaqa 27 yillab kelajagi buyuk davlat deb eskisiga yangisiga o'xshab bunaqaga sizlar ruxsat bermaysizlar. Это правда, абсолютная правда. Mana shu million tashqarida yurgan o'zbeklardan hech bo'lmasa 1 million, yarim millioni olim ma'lumotli bo'lib kelsin, ular O'zbekistonni bunaqa holatdan o'zlari chiqarib olishadi. Men bir o'zim kurasholmayman. Mana hozir savol tushdi. Nima uchun O'zbekistonda yana Karim davriga o'xshab ko'chada yoshlarda soqoli bor yoshlarni ushlab, militsiya xonasiga olib kirib, soqolini qiryapti. Bu qonunga zid-ku. Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi bozorda yosh yigitni soqoltoy deb chaqirgan serjant lavozimidan bo'shatilganini ma'lum qildi. Tafsilotlar bilan Barnonvar. Qarshi shahridagi Oqtepa Fays, xalq orasida esa Orzu deb ataladigan savdo majmuasida sodir bo'lgan hodisa aks etgan video haqida Ozodlik noyabr oyi boshida xabar bergan edi. Videoda bozor hududidagi ichki ishlar vazirligi xodimi va bu xodim qonunbuzarlikda gumon qilgan yoshgina yigit o'rtasidagi tortishuv aks etgan. Ichki ishlar xodimi yigitni bot soqoltoy deb chaqiradi va bunga ismini bilmagani sabab ekanini aytadi. So'ngra u yigitni o'zi bilan birga ichki ishlar vazirligi tayanch punktiga borishga zo'rlaydi. Yigit esa qonunni buzmaganini aytib, uni soqoltoy deb chaqirgani uchun ichki ishlar xodimiga e'tiroz bildiradi. Videoning oxirrog'iga borib, tortishuv taranglashadi. Kadr ortidan turtkilash ovozi, yigitning esa og'riqdan inqillagani eshitiladi. Hozir ushbu videodan bir parchani tinglang. Aka, men soqoltoy emasman. Ishlaysizmi? Ishlayapsizmi meni? Ishladi. Ha, ishladi. Nima qildi do'stlashga? Mana bu yigitni ishladi. Mana soqolimni sudrab olibsizda. Mana xud jinoyatchida ko'ryapsizda. Aka, soqolimni sudraydi hamma. Yirkaymi? Ha, yirka emas, siz yirka. Siz ham yirka bu. Mana yirka emas. Mana yo'q. Seni baqirasan o'zingni. Qog'ozni mana pulingni olib qo'y. Nima? Nima haqqizmi pulimni olib qo'yishga? Qonunni olib qo'yaman. Qanday qonunni qilib qo'yaman? Olib qo'yaman. Qanday ayt, isbotlang, gapingizni. Menda bor. Aka, men jinoyatchi emasman deyapsizlar. Millatiga bek o'g'rilarni olib ketaman. O'g'rilar, o'g'rilsan. O'g'rilsan. Men. Men. Haqqimni. Bilasan.
Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasining ma'lum qilishicha, hozirgina eshitganingiz videoda aks etgan hodisa joriy yilning 31-oktyabr kuni ro'y bergan. Aynan mana shu holat video tasvirda aks ettirilgan deyiladi rasmiy xabarda. Xulosaga ko'ra, Normurodov fuqarolar bilan muloqot jarayonida kasb madaniyati tamoyillarini buzgani, o'zining xatti-harakatlari tufayli keng jamoatchilikda ichki ishlar organlarining faoliyatiga nisbatan salbiy fikr shakllanishiga sabab bo'lgani inobatga olinib, intizomiy jazo sifatida lavozimidan chetlatilgan, quyi tizimga tushirilgan deyiladi Qashqadaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi tarqatgan xabarda. Mana shunaqa do'pisdan olib ketsa, boshini olib kelib kelayotgan shu vaziyatlar yana qaytarilyapti, yana hozir Mirziyoyev davrida yana shu qaysi qonunga bu to'g'ri keladi. Endi bilmadim, bu soqoli bu odam nima degani, u terrorist deganimi, bu ekstremist deganimi. Ha, buni o'sha vazirlikda generalni prokuraturada o'tirganlar, unda shu gazdek pagon taqib olib kiyib yurganlar, ularda minbattar. Hozir O'zbekistonda 3 ta bosh prokuror turmada o'tiribdi-ku. Korrupsiya baloyi battar. Mana pagon kiyganlar, generallar turmada o'tiribdi. O'zbekiston qahramoni G'ulomov turmada o'tiribdi. Bu soqol qo'ydimi, qo'ymadimiga nima farqi bor? Ayol kishi boshiga ro'mol kiydi, kiymadi, nima farqi bor? Nima sizlarga mana ba'zi Yevropa davlatlariga o'xshab kalta yubka kiyib ko'tini ochib yursin ayollar, shunisi yoqadimi? Islom dinini asl mohiyati o'zi nimada? Islom so'zi o'zi tinchlik so'zi emasmi? U gaplar endi menga, Xudoga shukr, men sizlarni hammangni yurish turishingni nimang juda yaxshi bilaman. Voy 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 voy. Men mashhur zamonaviy bo'lsam ham, rus maktabi o'qigan bo'lsam ham, ruslarcha katta bo'lgan bo'lsam ham, menga ham yoqmaydi bunaqaligi, hammani ochib olib yurgan ayollar, nima qilish. Buni keyinib bekinib shu mavzu shular gap, men mashhur malajiz dedim. Bunaqa. Endi mana hozir yana bitta tema ochmoqchiman. So'kingich hokimni haqida. Mana bir nechta voqealar bo'ldi. Farg'ona hokimi, Andijon viloyat hokimi, Andijon shahar hokimi va boshqa hokimlarda so'kingichlarni mana radio ozodlik qo'yapti, BBC qo'yapti, boshqa blogerlar qo'yapti. Juda bu xunuk. Va ajoyibki, ularni prezident ba'zan ishdan olib tashlamayapti. O'niga medal o'zidan beryapti. Mana Andijon hokimiga shuncha vaqtdan keyin ham baribir yana medal berildi. Sadoqatli, menga tajribasi kerak emas. Menga yosh bo'lsa ham o'zini qiynab sadoqatli davlat amalini olib sadoqat bilan ishlasa bo'ladi. Tajriba kerak emas. Tajriba o'rgataman men. O'zim o'rgataman. Javobgarlikka tortilib ketasan 5-10 tang. Menga qolsa kallangni sapchada yuzib tashlayman hammangni. Sen bo'lasanmi, doktor bo'lasanmi, boshqa kim bo'lasanmi? Nimaga naqa aql deyapsiz, ey marrasi, latta. O'zbek bosib iflos. Ey, sen nimadan xabaring bor zaki? Kasaldan xabaring bo'lmasa, undan xabaring bo'lmasa, ona marrasing vazirchi iflos. Kecha menga kelib olib ko'timga paxta qo'yib, Andijondan chiqqan. Gen prokurorga xat yuzibdi, shpristni undan qilib o'tkazyapti, tender qilmasdan. Tiringni o'zi ko'tinga tikib qo'yamasa marrasdan. Sen o'ylasa ko'tinga kelaydi bilan. Lekin ish bor. Men qo'limda bo'lasiz. Jonini tug'lamasa iflos bo'ladi. Degan edi 29 avgust kuni mehnat shuhrati ordeni bilan taqdirlangan Andijon viloyati hokimi Shuhrat Abdurahmonov. Shuhrat Farg'ona hokimi oldindan bir so'kinib bir pazo bo'ladi, shunda kechirim so'rab yana o'sha ishni qaytarildi. Yana ajoyibki, kechirim so'rashdi ham mana senatdan kechirim so'rayapti. O'sha kim so'kkan odamdan ba senat. Ular senat so'kmagan-ku. O'sha odamdan kechirim so'rashdi o'rniga senatdan kechirim so'rash. Bu ahmoqona narsa-yu bu. Endi bu qayerdan kechiqyapti? Hali eski gap bor. Baliq sasi boshdan sasiydi. Demak, kabinetda prezident ularni so'kadi shunaqasidan, onasidan, katta xolasidan kelib. Ular prezidentni so'kishni eshitib olib, pastelarni so'kadi. Demak, bu prezident shu shunaqa tarbiyalayapti, o'sha prezident tarbiyasi. Biz uni bo'lsa eshitmaymiz. Prezident kabinetida bu hokimlar diktofonni qo'ymaydi. Haligi prezidentni охранасы ҳамма олиб қояди киришдан олди. Подлость, гадость, преступники. Ненавижу вас. Йўқ, олиб қояди ҳамма ўшанчи президент сўкаётганини ҳеч ким. Амма ажоиб, мана ҳозир мени баъзан танқид қилди, менга ҳали сўкинганлар учун мен президентга селлар гапиряпман.
А президент, мана көргенсизлер, нимада, тадбирда Өзбекстан Республика Олий судының раисын мындай мәжлисте көтәргіздіріп қойып, ва оның мауыны икәләсен чыгарып, сенләп қатты хақарды сифатты гапырыпты. Сен паланчы, пистанчы Олий судының раисы болып, сен мауыны деп қатты сенләп гапырыпты. Біз фарасларымыз мына Россияда Путин Олий судының судьясына Сенләш адат тұрсы, сал авазын көп, сал қопайын. Хайолыгам келіп болмайды. Өке Америкада, өке башқа ғап долатларда, Оли сұтты судьясы. Оди судьяға, ваше, хеш кімге мен, Путині мен, ваше, че, мен 20 елден бе, ваше, кәтті хакимлиді отырыпты, Россияның теппасыда. Бұран ты оди бітті вазылды ма, өле, я авазын балан қылып, өке, яман гап, яқыны ген баған ел. Спокойны, маданиятты гапырады. Demek bu hammada aybda Shavkat Mirziyoyevni o'zi. Odamlar hamma ishonmay qolgan, hamma oyoqqa kishan, prokuror, militsiya yana birikta bor tashkilotlar. Bunday odam qaytib kelmaydi dunyoga. Men bitta mashinada bitta savol tug'ilyapti. Shu audio syomkalarni qilgan odamlar. Ular ham shu hokimiyatning ichida odamlar-ku. O'sha majlisda o'tirib, diktofonga yozib olib chiqaradi. Demak, hokimiyatning ichida Şu can kütürgekin adamlar var ki, indi haliye koçanın gapi de ulardı, yama gapları sokinerdi ama mevuliyemem, bunlar güzel doğru işgili yaptı, halka çıkar geldi. Eğer şu insan yine yaşaydı diyene uzun müslü bir aradım şu insan için. Hürmetli vatandaş muhlasları, şu bilen bizi, ben şu bir gün ki Apşesinin palatanı, tadbirden buletken röportajımızı götürmüz. Akşta Amerika'da O'zbekiston jurnalisti sobiq Oliy Majlis deputati Jahongir Mamatovga o'xshab biz ham shu oppoq tiniq suv bilan reportajimizni shu tugataylik. Shu sizlarga ham shu hayotlaring shu toza oq suvda O'zbekiston umuman vatanimiz shu toza oq suvda chiroyli kelajak, yaqin kelajak. Kelajak ham bas ertadan, bugundan boshlanishi mana shu su apasudu Jahongir Mamatov ko'rib, biz ham bir qultumni ichib qo'yib, Jahongir aka, siz ham salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Hayr.